KPI, Key Performance Indicator deyiladi. Yani ключевые показатели эффективности. Bu key, bu kalit. Performance, samaradorlik, indikator, ko'rsatkichlar. Yani ko'rsatkichlarimizni kalit, yani asosiy samaradorlikning kaliti qayerda degan savolga javob topishimiz kerak. Kimda chegara bor KPI'de? Hiç kimde yok chegara? Zo'r, asl eng katta muammo. Foizda ishlasa nima xavf bor? Ya'ni u o'ziga kerakligini topadi. Kerak emasini sizlarga nima kerak? Bizga 110% bajarish kerak reja. 100% ham emas, asl 10% bajarish kerak. Eng muhimi shu 10%. Lekin u 60%ni bajargandan keyin sizlar foizini bersanglar, unga qiziq emas 40%. Ya'ni tepadagi 40% unga muhim emas. Unga yetadi. Shu muammoda. Xuddi shu, ya'ni u shunda to'xtaydi. Eng katta muammo shunda, shunga hozir mana shu masalani qanday qilib qilamiz? Ya'ni KPI tizimini qanday yaratamiz? Ya'ni KPI o'zi asli bir malinaqa tilla kalit deb qaramaysizlar. KPI bu faqatgina instrument xolos. Ya'ni KPI nimadan qanday hosil bo'ladi? Birinchi o'rinda KPI strategiyalardan kelib chiqadi. Hali Kamoliddin akam aytdi, strategiya muhim. Ya'ni nima xohlayapsizlar o'zi xodimingizlardan? Agar xohishingizlar aniq bo'lmasa, u KPI ishlamaydi. KPI hech qachon sizlarning xohishingizlarning sifrovizatsiyasi, ya'ni raqamlashtirishi. Sizning xohishingiz raqami. Ya'ni raqamda sizning xohishingizni yozib berasiz xodimingizga, shu raqamni bajarish kerak. Agar sizlar xohishingizlarni raqamda bera olmasangizlar, значит bu KPI ishlamaydi degan. Ya'ni strategiyalardan kelib chiqib, keyin KPI qo'yiladi. Ya'ni keyingi etap KPI'dan keyin scorecard, ya'ni dashboard deyiladi, uni o'lchovlarini tekshirib turish. Ya'ni maqsad qo'ydik, ya'ni strategiyani bildik, deylik 200 million savdo qilish kerak. Zo'r. Qanday qilamiz? Ya'ni KPI'ni bo'lib berishimiz kerak. Qanday buni ro'yobga chiqaramiz? KPI'ni qo'yganimizdan keyin buni tekshirishimiz kerak. Ya'ni biz uchun biznesda muhim bo'lgan kim o'zi biznesini o'lchaydi? Ya'ni qanaqadir kim asosiy bir 2-3 o'lchov bor, o'zi biznesda bitta o'lchov degan narsa bor-da. Ya'ni kelaslar ishxonaga bitta o'lchovingizlar bo'lish kerak, значит hamma yaxshi ketyapti degan narsa bo'lish kerak. Bitta o'lchov bilan bu haligi qonuni shu. Bitta kelaslar nima bo'ldi? Biznesda bitta o'lchovni ko'rasizlar, bo'ldi, значит biznes yaxshi ketayotgan bo'ladi. Kimda o'lchov bor? Kamol aka, endi zo'r. Qanaqa o'lchovingiz bor? Savdani. Zo'r, umumiy savdani. Zo'r. Nima ish qilasiz? Zo'r. Apteka umumiy savdoda, men biz o'zimiz bir yaqin sohamiz. Masalan, bitta odam средний chekni ba'zida 1 million 2 million qilib qo'yishi mumkin. Ya'ni zo'r retsept kirib qolsa, ya'ni kimdir katta retsept yozib bersa, 1 million 2 million qilib qo'yishi mumkin. To'g'rimi? Endi unaqa retseptdan 3 ta bo'lsa, sizning savdoingiz bo'ldi degani emasda, ya'ni 3 ta odamdan siz o'pish ertaga bo'lmaydi u narsa. Ya'ni u degani umumiy savdodan ko'rish bu yaxshi o'lchov emas. Yaxshi o'lchov emas, ya'ni bu o'lchovlarni boshqa narsaga biriktirishingiz kerak. Siz uchun konversiya muhim bo'lishi kerak, ya'ni nechta odam kiryapti, nechta chek urilyapti. I средний чек muhim bo'lishi kerak, ya'ni средний чек nechta urilyapti. MML deymiz, ya'ni minimal monthly degan, ya'ni eng daromadli pozitsiyalarni ajratib olish kerak. Shu eng daromadli pozitsiyalarni ajratib olsangiz, keyin uni sifrovizatsiya qila olasiz, ya'ni nimaga qarayman degan narsaga eng muhim narsa. PDSA degan narsa bor, ya'ni rejalashtir, qil, planning, do bu qil, buni tekshir va qayta to'g'rila. Ya'ni qayta to'g'rila. Bu nima degani? Ya'ni biz nimanidir rejalashtirdik, ya'ni nimadir qo'ydik reja. Qo'yganimizdan keyin buni rejalashtirganimizdan keyin buni harakat qilib qilish kerak. Qilgandan keyin buni tekshirib olishimiz kerak. Ya'ni biz uchun scorecard kerak. Ya'ni scorecard dashboardimiz qanday tekshiramiz degan narsa. Ya'ni tekshirib olishimiz o'ta muhim. Uni tekshirib olganimizdan keyin keyingi ishimiz bo'lmagan bo'lsa, ya'ni yana qayta o'zgartiramiz va xuddi shu kaliso davom ettirib ketaveradi. Ya'ni yana qilamiz, yana o'zgartiramiz, keyin yana rejalashtiramiz. Qachonga idealgacha kelmaguncha biz shunaqa qilib rejalashtirib ketaveramiz. Rejalashtiramiz, qilamiz, uni tekshiramiz, yana o'zgartiramiz. Oxirgi etapi shunda to'xtash kerak. KPI asosiy muvaffaqiyat omillari. Qachon KPI ishlaydi? Tak, birinchi o'rinda smart reja bo'lsa, hozir smart masalasida hozir yana davom ettiramiz keyingisi. Kizoring. Ikki kunlik hisobot scorecardda bo'lsa, bu ikkita narsa bo'lmasa hech qachon KPI ishlamaydi. Ya'ni smart reja birinchi o'rin, ya'ni spesifik. Bu qo'ygan narsamiz, ya'ni aniq bo'lish kerak. Aniq va tushunarli bo'lish kerak. Keyingisi measurable, ya'ni o'lchash mumkin.
to što nilza izmerit, nilza izminit dedi. Yani ölçovi yo'q narsani hech qachon o'zgartira olmaymiz. U aniq ölçovi bo'lishi shart. Agar ölçovi bo'lmasa, siz hech qachon kutmanglar, kimdir buxgalterlarga qo'yadi. Buxgalterga nimaga qo'yamiz? Yani ölçolaymizmi buxgalterda ishini? Qachon ölçolaymiz? Masalan, auditor qo'yib ölçolaymiz, to'g'rimi? Lekin kunlik ishini ölçolaymizmi, yo'qmi? Ya'ni ölçov qila olmasak, biz KPI qo'ya olmaymiz. Keyingisi achievable, ya'ni erishsa bo'ladigan. Sizlar o'zingizlarning xayolingizda qo'yishingiz kerak emas. Ya'ni bugun kecha 100 million qilding, endi ertaga 200 million qilishing kerak. Yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi. Ya'ni dostijimiy narsa i erishsa bo'ladigan, ya'ni uni xodim bilan kelishasizlar. Xodim bilan kelishib qancha qila olasan degan narsa, hozir darsda ya'ni smart rejani rejalashtirishda tushuntirib beraman. Ya'ni sizlar unga dalil bilan keltirishingiz kerak. Xo'p, mana narsani qila olasanmi? Degan holatda u qila olmayman deydi aniq, lekin sizlar unga keltirib berishingiz kerak. Qanday qilib sen o'lcha olasan, ya'ni qanday qilib o'zgartira olasan degan narsani. Keyingisi resurs, ya'ni yetarli resurs ajratilgan bo'lishi kerak. Ya'ni bu resurs aytayapman, ya'ni xodim o'zi yoki pul, vaqt, deylik 200 million bir oy, bir oyda 200 million qilish kerak, lekin pul bermayapsizlar unga. Ya'ni u qila olmaydi hech qachon. Pul bermasa yoki 200 million qo'yyapsizlar planda deylik ikkita xodimga. U narsani qila olmaydi, bo'lmasa o'zlari deylik 50 milliondan savdo qilishadi. Uni iloji yo'q, ya'ni obязательно resurs yetarli bo'lishi shart. It time bound bu vaqt chegaralangan bo'lishi kerak. Ya'ni deadline vaqt chegarasi bo'lishi kerak, ya'ni qachon tugatasan bu narsani. Qachon tugatishda agar aniq qo'ymasanglar, cho'zilib yuraveradi. Hech qachon bajarish qiyin bo'ladi. Keyin yana bitta narsa bor, eng asosiy narsa, KPI faqat qiyin qismiga qo'yiladi. Misol uchun, xodimingizlar 500 million qildi. Mana aytdi, ilan xodimingizlar 500 million qildi. U necha foizini qiylanmay qildi deb o'ylaysizlar? Ya'ni uning uchun hech narsa emas, ya'ni shu narsani 6 sekund qilib beradi. 300 millionniga umuman qiylanmaydi. 70%iga umuman qiylanmaydi. Ya'ni unga hech narsa emas 70%. 70% uchun hech qachon katta pul to'lamaysizlar. Unga pas oylik berasizlar. Ya'ni oyligini manaqasiga oladigan bo'lsak, rost bo'ladigan bo'lsa, biz endi 110% kutamiz u. Ya'ni 110%. Ya'ni 70%ni u bajardimi? Предположим, там 10 million oylik berasizlar deylik, gruba. 10 million oylik beradigan bo'lsanglar, 3 millionini sizlar 70% uchun berasizlar. Yoki deylik 1 millionini ham deng, agarda gruba aytaylik, 1 million. Ha? Takitak bo'ladi. Hech qachon KPI oson chastiga berilmaydi. Faqat qiyla yerni kavlayotganlar toshiga keladi-yu. Toshiga qiylanadi-da. Osha toshiga qiylanganda berish kerak KPI'da. Ya'ni bu seni restoranga borishing uchun, oilangni qayerqadir olib borishing uchun, ya'ni bizning maqsadimizga erishish uchun bo'lgandan keyin biz unga shu qiylanadigan chastiga kattaroq pul berishimiz kerak. Xo'p, dalshi 100% ga bajardi. Yoki 100% ga emas, deylik 96% ga bajardi deylik, 96% ga. Xo'p, zo'r. Shu 96% bajarganligi uchun 10 milliondan 5 millionni olasan. 5 millionni olasan. Uning uchun bu motivatsiyami? Ya'ni 70% uchun u 1 million olyapti. Lekin u 26% uchun u 5 million olyapti. Ya'ni qiyin joyiga kelganda endi biz uchun 110% kerakmi? Ya'ni biz o'zimiz uchun grupp 100 qilib olamiz. 4% 100% bajarsang 100% sen 10 million olasan. Ya'ni 4% uchun biz rejamizga yaqinlashgandan keyin biz unga katta pul beramiz. Bu summa har xil bo'lishi mumkin. Hammada har xil, ya'ni kimdir 2 million beradi, kimdir 3 million beradi. Lekin taqsimlashni ma'nosini tushunib olsanglar, taqsimlanayotganda oson chastiga hech qachon katta pul berilmaydi. Bu qiylanmaydi. Mana kimdir aytayapti, mana qilgan ishiga beryapman deyapsiz. U qiylanmaydi. Misol uchun 100 ta chiqarsa, u qiylanmaydi. U o'ziga kerakligini oladi. Aka, iyagiga qiyin chastiga meni qizig'im yo'q. Menga farqi yo'q deydi. Nimaga? Bu harakat qiladi, deylik, manfaat balad bo'lish kerak. U 96% ga kelganda siz menga 1 million bersangiz, u o'ylaydi. Nima deydi? 5 millionni oldim, cho'ntakka soldim. Bu yerda manfaat qanaqa? Ya'ni 1 million xolos. Undan ko'ra oshnalarim bilan bor somvorda o'tirganim yetadi deydi. Kerak emas unga 1 million, faqat 5 million cho'ntagiga sol bo'ldi. Lekin manfaat menda 10 million tursa, ya'ni 2 barobar ko'proq summa tursa, uning uchun manfaat bo'ladi, kemashinga bitta harakat qilib qo'y deydi. 4% hech narsa emasdi. Bosadi gazini.
Shunda eng muhim narsasi, ya'ni KPI'ni qo'yayotganingizda shuni uchotini olib qo'yishingiz kerak. Ya'ni eng qiyin qismiga balat pul berasizlar. Bir kambag'al, bir dehqon inson ertalab turib tovuqxonasiga shunday kirsa, tovuqi tuxum qo'ygan ekan, tilla tuxum qo'ygan ekan. Haligi shubhalanib bittasi endi hazillashdimikin deb chiqib yurib-yurib baribir nima bor, shubha bor, balki rostdandir deb shunday ichiga kirib turib tuxumni olib tilla purushga olib boribdi. Haqiqatan tilla bo'libdi. Xursand bo'lib uyga qaytib, ertalab bitta uxlab yana tursa, yana tilla tuxum turganmiş. Zo'r, unga ham xursand bo'lib endi tilla tuxum kelib, kunda tilla tuxum tug'oribdi. Hali endi boyib ketibdi. Lekin hali Kamol aka aytdi-ku, bugungi kunga shukr qilmasligi nafsi tezroq qilay shu narsani. Ya'ni tuxum bitta emas, ikkita bersin deb, 3-4, 10 ta bersin deb harakat niyat qilishni boshlabdi. Bir kun kechasi turib, shu ichida hamma tuxumni olib olaman deb tovuqxonaga kirib, shar so'yib yuboribdi hali yana. Shar so'yib yuborgan, ya'ni tuxum yo'q. Ya'ni undan mazmunni nimani tushundim? Ya'ni bu yerda ko'p tadbirkorligimiz shunga qadaladi. Ya'ni biz tuxumni orqasidan yugurib qolamiz. Ya'ni tuxumni tezroq olaylik deymiz, lekin bizi tovug'imiz kim degan savolga javob to'ylamay qolamiz. Ya'ni bizi tovug'imiz bizi xodimlarimiz. Ya'ni agar tuxumni orqasidan quylasak, bilinglar xodimingizlar o'ladi. Potому что xodimingizlar yel tirik qoladi. Lekin faqat tovuqni o'ylasanglar, tuxumni o'ylamasanglar, unda xodimingizlar ham och qoladi, o'zingizlar ham och qolasizlar. Shuning uchun shu balansni ushlab turish eng muhim narsa. KPI, men o'zim uchun zo'r xulosa qildim. KPI bilinglar bu xodimingizlarning saviyasi. Agar KPI'ni qila olmayotgan bo'lsa, значит buni bilimi yetmayapti. O'ylamanglar, shu KPI bu super instrument xodim harakat qilaveradi degani emas. U bilim darajasida harakat qiladi. Agar bilimi yetmasa, u harakat qila olmaydi. Ya'ni qanaqa harakat qilishdan qat'iy nazar, u hech qachon KPI'ni bajara olmaydi. Shuning uchun bilim xodimlarni bilimini oshirib turish bu eng katta narsa. Keyingisi xodimlar qarshiligi. Ya'ni bu norma holatda qabul qilasizlar. Doimiy o'zgarishlar potersiz bo'lmaydi. Bu norma holat. Ya'ni yo'lda suvni olib ketyapsizlar, qancha duruq to'kilib tushadi. Ya'ni sizlar A nuqtadan B nuqtaga olib ketyapsizlar, lekin suv to'kiladi. To'kilmasdan iloji yo'q, oxirgacha olib bormaysizlar. Shunga hali xodimim chiqib ketib qoladi degan qo'rquvni yo'qotish kerak. Borti shu narsa, hozir yo'q, xodimim chiqib ketib qolsa ishim to'xtab qoladi. Yo'q, Rasulullohdan suv sababchi xolos u. Bo'ldi, bu bo'lmasa boshqasi keladi. Bu bo'lmasa boshqasi keladi, bo'ldi. Dash davom ettirib keta olasizlar. Lekin bu narsani prosta moralni tayyor bo'lsanglar, bu narsaga osonroq bo'ladi. Потому что потеря juda ko'p bo'ladi. Men o'zimni tajribamda juda katta потеря bo'lgan, iloji yo'q, lekin oxirgacha borganman. Nimaga? Потому что bu narsani qilmasam iloji yo'q. Qilish kerak, majburman qilishga, потому что eski tizimda ishlash noto'g'ri tizim. Ya'ni foizda, yana qanaqadir, meni maqsadim rejani qilish. Ya'ni bular rejaga qarab ketish, meni strategiyamni qilish. Men o'sishim uchun xodimlarim men bilan bitta yo'laydan ketish kerak. Yo'lak bu bitta KPI. Потому что KPI'ni noto'g'ri qo'yganman. Hozir bilsam, bu KPI'ni noto'g'ri qo'yganman. Ya'ni buni ham moslashtiruv periodida bo'lish kerak. Unda men nima qilganman? Kamoldanga shart kesinglar dedi-yu. Shu shart kesish mumkin emas. Ya'ni sekin-sekin qo'yilish kerak bu narsani. Senga KPI'ga o'tkizaman. Bajara olasang, bajara ol, KPI'ni olasan. Bajara olmasang, eski oligini beraman. 2-3 oy shuni ishlash kerak. Потому что uni moslashtirib olish kerak. Qanaqa narsa bo'ladi, xodimlar ham ana boshlar treningga borib keldi, o'rganib ketdi. Yana nima qilar ekan bu degan narsa bo'ladi. Yana nima bo'lar ekan hozirda? Yana ketdi shun bilan. Shuning uchun moslashtirish, adaptatsiya qilish eng muhim narsa. Agar shu narsani o'ylamasdan qilsanglar, mening ishim shunaqa bo'ladi. Ya'ni birinchi o'rinda xodimlar chiqib ketishi bo'ladi. Iloji yo'q, komandani boshidan yig'aslar, iloji yo'q. Mana chiqib ketgan xodimni uni qabul qilish, endi doimiy ham bo'lmaydi bu narsa. Bu asosiy KPI'da nimalari? Endi kim KPI'ga o'tmoqchi o'zi? Kim KPI'ni qo'ymoqchi? Endi haliginaqa asosiy haliga qaymog'iga o'tsa, ya'ni KPI'ni qanday qo'yamiz degan savol. Ya'ni xo'p, hamma o'lchovni bildik, Doniyor bek zo'r. Chotki, endi qanday qo'yam? Kim endi davayt shunday qilamiz. Bironta primerni nima qilsak, KPI qo'yib ko'ramiz. Ya'ni qanday qo'yamiz degan narsani.
Birinchi o'rinda sizlar biznesingizlarda muhim raqamlarni aniqlab olishingiz kerak. Asosiy narsamda 2 minut vaqt ketadi. O'zingizlar uchun biznesingizlarda eng muhim raqam nima? Buqani 2 minut o'ylab ko'ringlar, biznesingizlarda nima muhim raqam? Ya'ni kimda o'zi biznesda strategiya bor? Kim rejalashtiradi o'zi? Eng muammo shunda boshlanadi. Ya'ni birinchi o'rinda strategiya yo'q. Oliy maqsad to'g'risida gapiramiz. Inshaalloh hammaniki zo'r. Oliy maqsad zo'r, lekin oliy maqsad strategiya bo'lmasa yetib borish, endi qanaqa yetib borsak bo'ladi, lekin qanday yetib boramiz degan savol bor. Qiylanib borishimiz mumkin yoki yana nimadir qilishimiz mumkin. Ya'ni valiga yo'l aslishkim qiyshiq bo'lib ketishi mumkin. Haliga qo'lingizda siz deylik Toshkentga bordingiz, Google kartalar yo'q. Chilonzorga borishingiz kerak, lekin qo'lingizda sizni Chilonzor emas, ham Alayski tomonida kartasi turibdi. Siz Alayskiga ketyapsiz hozir. Borasiz. Karta bilan ketyapsiz, lekin boshqa joyga ketyapsiz. Ya'ni shu paradigma ishlaydigan narsada, ya'ni qo'lingizda aniq karta bo'lish kerak siz oxirgacha borishingiz uchun. Shu strategiya eng muhim narsa. Hech kimda strategiya yo'q. Ya'ni muammo birinchi o'rinda sizlar o'zingizlar uchun birinchi o'rinda strategiyani yozishingiz kerak. Ya'ni nima strategiya qilmoqchisizlar? Xodimingizlardan nima xohlaysizlar o'zi? Hali Ibrohim akada ko'pchilik o'qigan, hali aytadi-yu, daraxtni chizib berdi. Bittasi bitta daraxt chizadi, ikkinchisi bitta daraxt chizadi, men senlardan boshqa daraxtni xohlayotgandim deydi. Xuddi shundan-da bu ham. Ya'ni daraxtingizlar qanaqa o'zi? Nimani xohlayapsizlar xodimingizlarni? Sizlar bilmasanglar xodim qayerdan biladi nimani xohlayotganingizni. Uning uchun soqa kashlik, ya'ni u maqsadi shu pul topish. Realni qaraydigan bo'lsak, pul topish. Lekin pulni to'g'ri topishni o'rgatishimiz kerak. Xohlasam ko'proq topishdi. Mana bir muammo yo'q, faqat ma'noni bajar. Uning uchun sizlarning strategiyalar bo'lish kerak. Xo'p, kimga KPI qo'yib ko'raylik. Davatsa osonroq bo'ladi. Kimga KPI qo'yib, bitta biznesingizlardan kelib chiqaylik. Kimga? Bo'ldi, aka siz Gazabiton ishlab chiqarasiz. Gazabiton ishlab chiqarasiz, aka. Kimga? Qaysi bir xodimingizga? Qaysi xodimingizga? Savdo bo'limi xodimi bo'lsa, unda ajratib olaylik-da, savdo xodimlar, savdo bilan shug'ullanadigan, oldi-sotdi bilan nima shug'ullanadiganlar. Asosiy shartnomani o'zingiz bilan. Nimachi? Ishlab chiqaruvchilar. Ishlab chiqaruvchilar, savdo-sotiq ko'proq ekan-a, xizmat ko'rsatish. Xizmat ko'rsatish ham shakka demasak ham bo'ldi. Davlat savdodan boshlaylik, xizmat ko'rsatishga o'tib ko'ramiz. Xo'p, savdo agent. Men xohlardim, mana shu yig'ilishimiz manfaatli bo'lishi uchun o'zingizlarga nimadir olib ketishinglar. Mana bitta instrumentni qo'llab ko'rishinglar. Mana bilib qilmaslik bu bilmaslik bilan teng narsa-da. Bir xil narsa. Ya'ni bilib qilmasanglar bu narsani, pirchom hali 24 soat qonuni bor, qilmasanglar qilinmaydi, qolib ketadi. Shuning uchun o'zingizlarga kerakli narsasini yozib olib turib, biznesingizda qilib ko'ringlar. Uni rejalashtirib qilib ko'ringlar, keyin uni bitta tekshirib ko'rasizlar. Bo'lmasa o'zgartirib yana qila olasizlar. Haliga toma daryo bo'lar yoki tomchi payti kelib toshni yorishi mumkin. Uning uchun qayta davomiylik bo'lish kerak. Bitta qilib turib bo'ldi, bo'lmaydi ekan degan narsa bo'lish kerak emas. Men o'zimni tajribamdan aytaman, juda ko'p xatolar bo'lgan. Juda ko'p xatolar bo'lgan, men og'riqli joyini sizlarga chiqardim hozir. Ya'ni nimaga duch kelishinglar mumkin degan narsaga. Lekin ishladi. Eng asosiysi ishladi. Ideal holatda deyolmayman, lekin 90% ishladi. Chunki toplarimga jicha muammo bor, jicha uni hal qiladigan narsa. Ya'ni asosiy narsa bu videniya, ya'ni uni qanday o'zgartirishni bila olmayman. Haliga hamma yo'q bari o'zimizni bilimga taqaladi. Hali Kamolni ham aytdi-yu, bilimni hali uchta narsaga nima qilishimiz kerak? Jism, aql, ruhga. Ya'ni shu narsani o'zgartirmasdan biz hech qachon keyingi etapga o'ta olmaymiz. Iloji yo'q bu narsani. Agar shu narsalarni o'zgartira olsangizlar, keyingi etapga o'ta olasiz. Hozir 1000 dollar topyapsizlarmi yoki 2000, kimdir 5000 dollar topyaptimi? Lekin xohlaysizlar 20000 dollar topishdi. O'zgartira olmaysizlar nimaga? Chunki mana uchta narsa o'zgarmasa hech qachon keyingi etapga o'ta olmaysizlar. Chunki uchta narsa o'zgarish kerak. O'zingizlar o'zgarmasa o'zgarishni birinchi o'zingizlardan boshlashingiz kerak. Hali paradigma degan narsa bor. Ya'ni paradigma bu utverzdeniya deydi. Uzr, men hali ruscha nima qilganimiz uchun ko'proq ruscha terminlarni ishlataman. Ti degan, ya'ni sen degan paradigma bor. Ya'ni sen odam hamma yo'qni birodan ko'radi. Ya'ni nimadir o'xshamasa sen, nimadir o'xshamasa sen. Ya'ni kimdir aybdor, lekin bitta emas. Men degan paradigma bor. Ya'ni doimiy hamma aybni o'zidan qidiradi.
Bu keng yaxshiroq nima, lekin buni oxirgisi bor. Paradigma mi degan, ya'ni biz degan paradigma bor. Ya'ni jamoaviylik shundan boshlanadi. Qachonki sizlar jamoaga, jamoadaga qaraydigan bo'lsanglar, biz deydigan bo'lganingizda shunda natija bo'ladi. Unaqada hamma bo'yi hamma o'zingizlarda qolib ketadi. Zo'r. Hali o'zimiz atvesnost olishimiz kerak zo'r, lekin jamoada ishlayapmizmi? Jamoa bilan birga hal qilish kerak bu narsani. Qanaqadir natijani ko'ryapsizlarmi? Jamoa bilan maslahatlashib qilish kerak. Bu kerakli narsa, ya'ni bu oxirgi etap. Oxirgi etap bu biz. Ko'pchilik menda to'xtaydi, ya'ni bu zo'r xulosa. Men deyishimiz kerak, ya'ni men aybdorman, men monoman, men deyishimiz kerak, lekin biz degan keyingi etapga ham o'tishimiz kerak. Ya'ni biz jamoamizmi, biz deb boshlash kerak. Shu oxirgi последний etap bo'ladi. Xo'p. Kimga savdo? Savdo agentigami? Bu. Xo'p. Savdo agent. Xo'p, savdo agentiga nimani o'lchayapsizlar? Ya'ni birinchi o'rinda o'lchovni aniqlab olishimiz kerak. Ya'ni nimani o'lchovi bor? Umumiy savdoda summasi bor, birinchi o'lchov. Xo'p, endi savdoga olib keladigan omillarni gaplashaylik. Ya'ni summiy savdo bu zo'r, lekin bu konechnik instansiyada, ya'ni siz savdoga qo'yishingiz mumkin, lekin uni o'lchovini bermasangiz qanday qilasan degan. Biz hozir maqsadimiz qanday qilishni o'rgatishdi unga. Hozir umumiy savdoni qo'yib qo'yish oson-da. Moncha xohlayman, masalan, 20% rost. Zo'r masala, lekin siz unga isbotlab berishingiz kerak, qanday qilib qilasan bu narsani. I o'lchovga biriktirib qo'yishingiz kerak. Endi ketma-ketlik emas, ya'ni qaysi pokazatellar bilan sizlar o'zgartira olasizlar savdoni. Mana o'zimni misolimdan aytdim, doimiy men konversiya bor, средний чек bor. Ya'ni men uchun shu ikkita pokazatel muhim. Ya'ni sen o'zgartiraman desang rejani, ya'ni men uchun konversiyani ko'tarib ber deyman. Konversiya bu kirayotgan mijozlarim bilan urilayotgan cheklarning tafovuti. Ya'ni foizida deylik 50%, 60%, ya'ni necha foiz odam chiqib kiryapti, necha foiz chek urilyapti. Bu birinchi ko'rsatkichi. Ikkinchi ko'rsatkichim bu средний чек. Ya'ni 100 ming bo'lsa, men ko'pga ko'tarmayman, ya'ni imkoniyating qanchaga ko'tara olasan deb so'rayman. O'zingni qiynama, boshda menga mana son muhim, ya'ni mana shu un uchun u muhim bo'lishi mumkin emas, lekin men uchun muhim, ya'ni o'zingni qiynamasdan aytdiman. 10 mingga ko'tara olasam, ha, ko'tara olaman. Bo'ldi, masala yo'q. Men 500 mingdan shuni orqasidan 650 mingga ko'taryapman средний чек. Ya'ni unga ko'rsatib beryapman. Qara, mana shu narsani agar qilsang, sen 650 millionni qila olasan ekan. Uni haftalik oylikdan chiqarib olasiz. Masalan, hali o'zingiz 3ta yaxshi klient kirib qolsa, yo'q, menga u klient muhim emas, men uchun konversiya muhim. Boshqa men bilaman, konversiya. Ash masala zo'r savol bo'ldi. U bitta klient qilib 1 million qilib berishi mumkin. Lekin men uchun konversiya muhimroq. Ya'ni mashina oldini olaman. Ya'ni u bitta klient bilan hammasini qilib olishi mumkin, bir kunlik reja. Men uchun konversiya muhim. Ya'ni men uchun nechta odamim kirsa, nechtasini ushlab qolasan. Ya'ni unga i средний чекingni bajar. Bo'ldi, masala yo'q. Xuddi shu. Bugun aytaylik, faqat yaxshi, misol uchun, retseptda ko'p narsasi bor. Odam ko'proq kirdi, deylik. Kirarsan. Ertasiga ozroq kirdi, deylik. Men haftalik oylikka bo'lib olganda chiqarmayman. Yo'q. Yo'q. Bizda men kunlik наблюдение qilib turaman, menda doimiy ko'rib turaman, nechta odam kiryapti. Ya'ni kirib, men dashbordimda сразу foizi chiqadi. Ya'ni nechta odam kirdi, necha foizga xizmat ko'rsatdi. Kunda yopilgandan keyin moncha bu. Zo'r, men uchun shu pokazatel muhim. 100 ta kirsa, 100 taga nisbatan hisoblayman. Bunda uni muammosi emas-ku. Ya'ni odam oz kirsa, buniki ishi emas, bu marketolog ishi. Ya'ni men bunga yuklashim kerak emas. 1000 ta odam kirsa, men bunga yuklayman. Ya'ni u ushlab qoladigan odam u. Ya'ni sotuvchi. Xizmat ko'rsatadigan, frontda turadigan odam. U asosiy front bilan klientlar bilan ishlaydigan odam. Ya'ni men uchun konversiya muhim. Ya'ni konversiyani qilaman. Siz aytgan narsa, deylik 1000 ta odam kirdi, lekin u deylik 3 tadan rejani bajarib qo'ydi. Menga nima foyda? To'g'ri, bo'ldi, средний чек toshirib qo'ydi xolos. Yoki qanaqa qilishi mumkin? Shunaqa holatlar bo'lgan, birinchi bitta filialimiz bor, yetti shotchi qo'ymadim. Faqat средний чекка qo'ydim-da. O'ylay qodimlar bizdan ko'ra aqlliroq bo'ladi-da. O'sha nima qilgan? Klientlar kira oladi-da, средний чек toshira oladi. Ya'ni bitta klientnikini chekini bermaydi-da, u retsept tura oladi.
Keyingisi keladi, keyingisini urib beradi. Keyingisi keladi, keyingisini urib beradi. Srednichaklar bitta ko'rsangiz, katta srednichaklar urilgan bo'ladi. U malades deysiz-ku, lekin asli keyin uni tekshirganimizdan keyin konversiya emas, o'sha konversiya bir-biriga bog'liq bo'lishi kerak edi. Konversiya tushib ketgan, lekin srednichak baland. Ya'ni shu muammoda, haliga shu narsani ikkovini bir-biriga bog'lash.